familiyamga qarab, o'sha ingliz hamkorlar, voy, familiya sizni ashrafo ekan-da, siz o'rismisiz? Juda ham katta loyihani Amerika Qo'shma Shtatlarida o'zbek tilida aytganda ayol boshif bilan boshqarmoqdasiz. Bitta professor menga qarab, nimaga hamma joyga borib o'sha hukmronlik qilishni xohlayverasan? Sani familiyang Aleksandr Masku. Bu yomon, chunki mana biz demak hamshiralarga ish qolmaydi, bu demak oylik bo'lmaydi, bu degan o'qatga borib ishga joylashadi. 2 million dollar o'sha pul yo'qotib qo'yganman va mana shu menga eng juda katta dars bo'lgan. O'sha ayol kishi o'z ayolligini yo'qotmasligi kerak va shu demak o'z xislatlari bilan, demak o'sha erkak hisobon bo'lmasdan, demak aynan ayolligi bilan o'sha jiddiy muammolarni ham bemalol hal qilsa bo'lar ekan. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining rasmiy xabarlariga qaraganda, hozirgi kunda butun dunyoda 10 millionga yaqin shifokorlar va tibbiyot personali kerak. 2035 yilda ushbu son yana 3 millionga oshadi. Xo'sh, bu muammoni qay yo'l bilan biz hal qilishimiz mumkin? Albatta, telemeditsina orqali. Xo'sh, telemeditsina o'zi nima? Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Adabek TV kanaliga va New Yorkga xush kelibsizlar. Bugungi qahramonimiz bizning vatandoshimiz, ismlari Setora Aleksandr. Ko'p yillardan beri shu yerda New Yorkda o'z biznes faoliyatlarini yurgizadilar, aynan telemeditsina bo'yicha. Xo'sh, telemeditsinada yaxshi va yomon tomonlari o'zi nimadan iborat? Vatandoshimiz o'z biznes faoliyatini boshlagan paytda qanaqa jiddiy muammolarga duch kelgan va hayotida qanaqa biznes bo'yicha kitoblar unga yordam bergan? Qolaversa, aynan bugungi qahramonimiz Harvard universitetining talabasi. Hurmatli do'stlar, ushbu videoni oxirigacha tomosha qilamiz va barcha qo'yilgan savollarga javoblarni olamiz. Demak, videoni tomosha qilishni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Otabek. Birinchi savolim shundan iboratki, sizni hujjatlaringizda ko'rganimda ismingiz Setora, familiyangiz Aleksandr. Savol tug'iladi. Bu Aleksandr degani biz tanigan Aleksandr Makedonskiymi yoki boshqa Aleksandrmi va nima uchun aynan mana shunday tarzda familiyangizni o'zgartirdingiz? Savol uchun rahmat, Otabek. O'zi mening familiyam Ashrafova bo'lgan. Lekin birinchi o'sha meditsina biznesini boshlaganimda o'sha ishlar juda yaxshi ketgan va o'sha majlislarda va muhokamalarda hammasi zo'r bo'lgandan keyin shartnomani imzolash vaqti kelganda menga o'sha familiyamga qarab o'sha ingliz hamkorlar, voy, familiya sizni Ashrafo ekan-da, siz o'rismisiz? Mayli, sizga telefon qilamiz deb qo'yib qo'yishgan va o'sha 3-4 marta boshqa telefon qilishmagan. Endi o'sha Sovet ittifoqi davlatlaridan kelgan insonlarni o'sha familiyasi mana shu Ashrafova, Ivanova bilan tugaydi va o'sha ingliz hamkorlarda endi bilmadim ulardan, balki yomon tajriba bo'lgandir, balki mana shu odamlar yalqovlik qilishgan yoki ishni yaxshi bajarishmagan yoki dangasalik qilishgan, endi ularda qanaqadir o'sha negativ image paydo bo'lgan o'sha Sovet ittifoqi odamlari uchun. Va undan tashqari o'sha Washingtonda bir marta Washingtonda borib qolganman va men boshqa odamlarga yordam berayotgan vaqtimda bitta professor menga qarab, nimaga hamma joyga borib o'sha hukmronlik qilishni xohlayverasan? Sani familiyang Aleksandr Masku, sani familiyang Ashrafova, o'sha familiyangga qarab ish qil degan. Endi bilasiz, o'sha Yevropa va Sharq tomonda asosan 3 sohibqiron bor, bu Aleksandr, Habib Timur va Chingizxon. Keyin o'sha yerdan chiqib, xo'p, men Aleksandr emas ekanman, Ashrafova ekanman deb o'sha advokatimga telefon qilib, o'sha kunni o'zida applicationlarni to'ldirib, ismi familiyamni Aleksandrga almashtirishga qaror qilganman va prosesni boshlaganman. Mana hozir Aleksandr bo'lib qolganman. Demak, aynan o'sha Aleksandr Makedonskiyni inobatga olgan holda. Aynan o'sha. Juda yaxshi. Keyingi savol.
Ko'plab butun dunyo yoshlari va faqatgina O'zbekiston yoshlari mana shu oliygohga kirishga harakat qilishadi va bu oliygoh ko'pchilik uchun katta orzu. Nimaga? Chunki aynan bu oliygohda Amerika Qo'shma Shtatlarini yaratgan 8 ta odam o'qigan, qolaversa Amerika Qo'shma Shtatlarini 8 ta prezident tugatgan, hattoki Barak Obama ham va butun dunyoda aynan shu oliygohni tugatgan odam hozirgacha kuchida qolgani yo'q. Va hamisha uni katta kompaniyalarga va davlat organlariga ishga taklif qilishadi. Bu ham bo'lsa Harvard universiteti. Adashmasam, yaqinda siz doktorlik dissertatsiyangizni yoqlash uchun aynan Harvard universitetini talabasi bo'ldingiz. Doktorant bo'ldingiz desa bo'ladi, to'g'rimi? Savol: qaysi yo'nalish bo'yicha, qaysi mutaxassislik bo'yicha xudo xolisa siz doktorlik dissertatsiyangizni yozib tugatasiz? Rahmat, Otabek, savol uchun yana bir marta. Bilasizmi, Harvard bu dunyodagi eng katta universitetlardan biri. Chunki o'sha Harvarddagi bor resurslar va texnologiyalar o'sha dunyoning boshqa universitetlarida topish juda qiyin. Masalan, o'sha Harvardda bioinjener va nanotexnologiya fani bo'yicha departamenti juda ham kuchli. U yerda o'sha bizani laboratoriyada milliard dollarlik o'sha mikroskoplar va boshqa uskunalar turadi. Shuning uchun men shu Harvardni tanlaganman o'zimni doktorlik dissertatsiyamni qilishda va men o'sha bioinjenering va nanotexnologiya sohasi bo'yicha hozir fan doktorlik dissertatsiyamni olib boryapman. Endi hozirda o'qishingiz masalasini hal qildik. Endi hozirda siz yuritayotgan biznes masalasini gaplashsak. Siz hozirda telemeditsina bo'yicha juda ham katta loyihani Amerika Qo'shma Shtatlarida o'zbek tilida aytganda ayol boshingiz bilan boshqarmoqdasiz. Va bu loyihani nomi telemeditsina. Endi obunachilarimiz ichida doktor bo'lmagani va meditsinaga aloqasi bo'lmaganlar ham juda ham ko'p, xuddi menga o'xshab. Shuning uchun sizdan iltimos. Telemeditsina o'zi nima? Telemeditsina bu o'sha doktor va bemor o'rtasidagi kasalliklarni muhokama qilish uchun video qo'ng'iroq, xuddi mana shu Skype'da o'rtoqlarimiz, qarindoshlarimiz bilan gaplashadigan o'xshagan texnologiya. Juda ham yaxshi. Ushbu texnologiyani qulayliklari, ya'ni yaxshi tomonlari nimadan iborat? Telemeditsinaning yaxshi tomonlari juda ham ko'p. Bular asosiy yaxshi tomonlari bu o'sha odam kasal bo'lganda doktorni ofisiga bormasdan, unga kunlab o'sha o'chiratda turmasdan yoki bo'lmasam o'sha sovuqlarda, qorda, masalan yomg'irda avtobusga o'tirib, o'sha boshqa joyda bormasdan o'sha uyingizda komfort o'sha o'tirgan joyingizda doktoringizni shunday videoni o'zida ko'rsangiz bo'ladi. Ko'rganingizdan keyin xuddi o'sha doktorni ofisga borganingiz kabi doktoringiz hamma dorilaringizni kompyuter orqali aptekangizga yuboradi, borib olib, bemalol o'sha yaxshi tuzalib ketishingiz mumkin. Bundan tashqari, o'sha doktorni ofisiga bormoqchi bo'lsangiz, hozir telefon qilsangiz, hozir sizni qabul qila olmaydi doktor, chunki unda odam ko'p yoki ishlari ko'p, lekin telemeditsina orqali o'sha borsangiz, sizga hozir qaysi doktorlar masalan bor, hozir sizni qabul qila oladi, hammasini ro'yxati bor, o'zingiznikini yoki boshqa doktorni ko'rsangiz bemalol bo'ladi. Juda ham yaxshi. Demak, o'sha tashxis qo'yishda doktorlarni kerakli maslahatlari bo'yicha va qanaqa dori ichishlar bo'yicha uzoq yo'llarga bormasdan, appointmentlar qilmasdan, navbatlarda o'tirmasdan bemalol video qo'ng'iroqlar orqali ushbu xatti-harakatlarni amalga oshirsa bo'ladi. Katta rahmat sizga. Keyingi savolim, endi har narsani nafaqatgina yaxshi tomoni bo'ladi, balki yomon tomoni ham albatta bo'ladi. Aytingchi, telemeditsinani qanaqa negativ tomonlari bo'lishi mumkin? Ko'p odamlar texnologiyadan qo'rqishadi. Chunki o'sha odamlar o'ylashadi, texnologiya odamlarning ishini olib qo'yadi, odamlarga ish bo'lmaydi. Lekin buni o'ylab qarasangiz, aslida texnologiya odamlarga ish yaratadi va o'sha kichik problemalarni hal qilishga texnologiya bizga yordam beradi. Shu o'sha negativ tomoni odamlar texnologiyadan qo'rqishi, lekin qo'rqmaslik kerak, chunki texnologiya hozir ko'p joyda ishlatyapmiz. Mana hozir maktablar ham hammasi o'sha Zoom orqali bo'lgan, o'sha video orqali. Shuning uchun bemalol telemeditsinadan qo'rqmasdan ishlatishlar mumkin. Shunaqa bir yangilik o'qigandim, Yaponiyada
shunaqa demak robot medsestra hamshira yaratilganki u nafaqatgina shifokorga yordam beradi balkim o'zi appendicit kabi operatsiyalarni ham amalga oshirishi mumkin. O'sha paytda Yaponiya xalqi ikki guruhga bo'lindi. Birinchisi aytadiki bu yomon chunki mana biz demak hamshiralarga ish qolmaydi, bu demak oylik bo'lmaydi, bu degan ovqatga borib ishga joylashadi. Demak boshqa demak guruh ikkinchi guruh ular aytishki bizda yetishmovchilik. Butun dunyoda Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining rasmiy xabarlariga qaraganda 10 millionta demak shifokorlar va medpersonal yetishmovchiligi. Shunday holatda demak mana o'sha texnologiyalar, qolaversa o'sha robotlar yordam berishi mumkin va o'sha siz aytayotgan telemeditsinani, o'sha texnologiya nuqtai nazaridan bo'lgan kamchiligi ham xudo xolasa qachondir bartaraf bo'ladi degan umiddaman. Sitora, hozirda siz Nyu-Yorkning markazida, ya'ni Manhattanda o'z ofisingizga egasiz. Bu oddiy narsa emas va bu yerda ijara haqi juda ham katta va hammaga ham shu ijaraga ruxsat ham berishmaydi. Puli ko'p bo'lishiga qaramasdan. Lekin siz shu narsani uddalay oldingiz, demak, biznesingiz yaxshi ketmoqda. Aytingchi, biznesni endi boshlagan paytingizda qanaqa muammolarga duch kelgansiz? Bilasizmi, tabiiy muammolar juda ko'p bo'lgan. Birinchidan yosh bo'lganman, tajriba bo'lmagan. Mana shu tajriba yetishmasligi sababli menda asosan uchta katta muammolar bo'lgan. Birinchi bu o'sha boshlagan ishim, masalan, noto'g'ri odamlarni ishga olib qo'yganman va noto'g'ri maslahatchilarni ishga olib, o'sha ishga olib qo'yganman. Bu endi nima bo'lgan? Masalan, noto'g'ri maslahatchini ishga olganingizdan keyin ular maslahatiga kirib, o'sha o'zimni asosiy idiyam esimdan chiqib qolgan va o'sha yana noto'g'ri ishchilar organim sababli, noto'g'ri ishchilar va maslahatchilar organim sababli, masalan, 2 million dollar o'sha pul yo'qotib qo'yganman va mana shu menga eng juda katta dars bo'lgan. Mana shu eng katta muammo mana shu noto'g'ri odamni ishga olish va o'sha noto'g'ri maslahatlarga quloq solish. Demak, o'sha paytda 2 million dollar yo'qotgan bo'lsangiz, demak, menimcha hozirgi paytda undan-da ko'pini ishlab topgansiz. Qanchaligida biz hisoblamaymiz, chunki buni qodatimiz yo'q. Lekin sizni ko'rib turgan bizni opa-singillarimiz sizga o'xshab tadbirkor ayol bo'lmoqchi bo'lishsa, Amerika Qo'shma Shtatlariga kelib yoki mana hozirda o'zida, Amerikaning o'zida bizni tomosha qilayotgan ayol vatandoshlarimiz ko'rib turgan bo'lsa, sizga havaslari kelib, aytingchi, Amerika Qo'shma Shtatlarida tadbirkor ayol uchun qanaqa 3 asosiy sirli maslahatlaringiz bor? Birinchi maslahatim yo'ldan chiqmaslik. Mening fikrimcha biznes boshqarish bu xuddi mashina haydashga o'xshaydi. Bu degani o'sha mashinaga o'tirganingizda, rulda o'tirganingizda har bir odamning o'zini maqsadi bo'ladi, qayerga ketyapsiz va soat nechida o'sha yerda bo'lasiz. Biznes ham xuddi shunga o'xshaydi. Masalan, yo'lda ketayotganingizda KAI xodimlari to'xtatishi mumkin, yo'lda yoki yo'lda trafik bo'lishi mumkin, lekin siz ularga e'tibor bermaysiz. Shunga qaramasdan yana mashinangizga o'tirib, yana ketaverasiz o'sha manzilingizga qarab. O'sha muammoingizni hal qilasiz yo'lda, o'sha KAI bilan, trafik bilan, lekin maqsadingizdan chalg'imasligingiz kerak. Xuddi shunday. Shuning uchun biznes boshlagan vaqtda maqsad aniq bo'lishi kerak va o'sha vaqt aniq bo'lishi kerak. Nima qilaman va qachon mana shu ishni bitiraman degan narsa aniq bo'lishi kerak. Bu birinchi. Ikkinchi maslahatim bu to'g'ri odamlarni ishga olish. Chunki o'sha odam ishga olayotganingizda odam halol bo'lishi kerak, mehnatchan bo'lishi kerak va u odamning g'oyalari sizniki bilan to'g'ri kelishi kerak. Agar bu noto'g'ri odamlarni ishga olsangiz, bu kelajakda masalan urush janjallar olib kelishi mumkin. Shuning uchun odam ishga olayotganda juda ham e'tiborli bo'lib, sodiq, mehnatkash va o'sha halol odamlarni ishga olish kerak. Aytingchi, mana siz ishga qabul qilyapsiz. Bitta pozitsiyaga. Buxgalter deylik, accountant. Ikkita odam sizda. Bittasini tajribasi juda ham zo'r. O'z ishini akulasi desa ham bo'ladi, lekin xarakteri dabdala. Ikkinchisi, bunga o'xshab, tajribasi juda zo'r emas, hali akula emas, akulacha, lekin xarakteri juda ham zo'r, sodiq va kollektiv bilan ishlashni biladi. Qaysi birini ishga olasiz? Men ikkinchisini ishga olardim, chunki ikkinchi odam problema chiqqanda, muammo chiqqanda
o'sha kompaniyaga chiqib ketmasdan, yana boshqa muammo tug'dirmasdan o'sha muammoni siz bilan yechib, og'ir bo'lib sizga sodiq qoladi. Shuning uchun ham o'sha tajribasi kamroq bo'lsa ham, halol mehnatkash va o'sha hayotdagi prinsipi bor odamni ishga oladi. Rahmat. Va 3-chi maslahat? Ayol kishiligimizni unutmasligimiz kerak, chunki biznes boshlaganda o'sha ayollik xislatlarimiz bizlarni ayol sifatida muvaffaqiyatga erishtiradi. Yana bilasizmi, o'sha erkaksimon ayollarni biznesda ham, hayotda ham hech kim yoqtirmaydi va erkaksimon ayollar o'zining samimiyligini yo'qotadi. Biznesda bu asosiy prinsip bu samimiylik. Shuning uchun ayol kishi sifatida o'zimizni samimiyligimizni, ayollik fazilatlarimizni saqlagan holda o'sha ayolligimizni unutmasdan faqat olg'a yurish kerak. Bu mening 3-chi maslahatim. Menimcha bunaqa maslahatlar nafaqatgina hayotiy tajribadan kelib chiqishi mumkin, balkim o'qigan kitoblaringizdan ham. Chunki hamisha nazariya amaliyot bilan bir xilda bo'lgani yaxshi. Aytingchi, aynan o'z biznesingizni rivojlanishida eng katta hissa qo'shgan asosiy 5 ta kitob. Birinchi mening eng yaxshi ko'rgan birinchi kitobim bu qanday qilib do'stlarga erishish va odamlarga ta'sir o'tkazish degan kitob Dale Carnegie tomonidan yozilgan. Bu kitobda o'sha hayotiy prinsiplar va biznes prinsiplar yaxshi yoritib berilgan. Ikkinchi kitob bu hech qachon maydalashmang degan Chris Voss degan avtor yozgan. Bu kitobda ham juda ham qanday qilib effektiv o'sha muzokaralar o'tkazish haqida juda ham yaxshi maslahatlar berilgan. 3-chi kitob bu 0 dan 1 gacha, ya'ni o'sha bo'lmagan biznesni qanday qilib yaratamiz, mana shu 3-chisi. 4-chi men yaxshi ko'rgan kitobim bu qul ertaklari, ya'ni o'sha Handmaid's Tale degan kitob. Bu kitob o'sha Margaret Atwood tomonidan, kanadalik avtor tomonidan yozilgan va befarqlik, hayotdagi befarqlik qanaqa natijalarga, qanaqa yomon natijalarga olib kelishi haqida juda ham yaxshi yoritib berilgan. Va oxirgisi bozor psixologiyasi Brian Tracy tomonidan yozilgan. Bu ham juda ham ajoyib kitob. Bu kitobda o'sha odamlar sizni produktingizni nima uchun sotib oladi yoki o'sha sizning servisingizni nimaga qabul qilishadi va umuman barcha o'sha bozor psixologiyasi yaxshi yoritib berilgan. Hurmatli do'stlar, har ehtimolga qarshi mana shu 5 ta kitobni ro'yxatini ushbu videoning tagida men yozib qoldiraman. Inglizcha variantlarini va Google'dan qidirayotgan paytingizda, demak, ushbu kitobni nomini yozib, ortida ruschasi yoki o'zbekchasini, demak, qidirish deb yozsangiz, xudo xohlasa bu kitoblarni albatta o'qiysiz degan umiddaman va agar ingliz tilini kim yaxshi bo'lsa, original tilda, ya'ni ingliz tilida o'qiysizlar va kerakli tajribalarga ega bo'lasizlar degan umiddaman. Ishtiyoq katta rahmat, juda bir informativ, qiziqarli va maslahatlarga boy intervyu bo'ldi. Sizga rahmat, salomat bo'ling. Sizga bir tilagim borki, aytdingiz, mana o'sha ayol kishi o'z ayolligini yo'qotmasligi kerak va shu, demak, o'z xislatlari bilan, demak, o'sha erkak kisimon bo'lmasdan, demak, aynan ayolligi bilan o'sha jiddiy muammolarni ham bemalol hal qilsa bo'lar ekan. Biz shu narsani bugun mana bilib oldik va sizdan o'rgandik. Bu orada sizga kichkina bir tilagim bor. O'z vaqtida Buyuk Britaniyaning eng birinchi ayol bosh vaziri Margaret Thatcher shunday degandi. Agarda ayol kishi talabchan bo'lib o'z xarakterini ko'rsatsa, unga nisbatan juda bir janjalkash ayol ekan deyshadi. Agarda erkak kishi talabchan bo'lib o'z xarakterini ko'rsatsa, bu haqiqiy erkak ekan deyshadi. Sizga shunaqa bir tilagim borki, sizni, demak, ko'rgan odamlar hamisha bu haqiqiy ayol ekan desin. Hurmatli do'stlar, ushbu intervyu va qolaversa videolarimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin, faqat dislike bilan qatnashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanallarimiz bor. Birinchisi bu Mr. Otabek Times, u yerda siz premyera va ijodimi ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin va Mr. Otabek Interview, u yerda eng senzurasiz va samimiy suhbatlarni tomosha qilishingiz mumkin va mana shu asosiy Mr. Otabek TV kanali. Kanallarga ssilkalarni ushbu videoning tagida qoldiraman, lekin asosiy kanalga agarda obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor, shundoqqina yozilgan o'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe, o'shani shundoqqina bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqcha ham bor.
اون هم باز پس هیله دبیک هر سفر بس یعنی ویدیو قویم باید مسته سیزلرگه خوش خبر کلده میستر آتبک تیوی کناو ده یعنی ویدیو قویل دب نمیم دردم میستر آتبک تیوی کناو ده و نیویورک ده من شونده اجایب متیویتسون انترویولر ده کورشکن ده کورشکن چه سلامت بلیلر